Assalomu alaykum. Bugungi videomizda erkaklarga yoqmaydigan mavzu haqida gapiraman. Ayoliga pul berish. O'zi umuman olib qaraganda ayoliga, ya'ni erkak ayoliga pul berishi kimga ko'proq foyda beradi? Erkakkami yoki ayol kishigami? Mana shularni batafsil yoritib beraman. Agar siz ayolingizga pul beradigan bo'lsangiz, ayolingiz undan xursand bo'ladi-da, xursand bo'lib turib o'sha pulni xursandchilikka ishlatadi. Ya'ni misol uchun bo'lishi mumkin, ko'ylak olishi mumkin, biron joyga bor ovqatlanishi mumkin, biron joyga bor aylanishi mumkin, siz bilandir dugonlari bilan va hokazo qiladi-da va mana shu xursandchiligi orqali ayolingiz energiyaga to'lishni boshlaydi. Va mana shu to'lgan energiyani ayolingiz sizga yana qaytim energiya qilib qaytib beradi. Qanday ko'rinishida? Ya'ni yaxshi munosabat, shirin ovqatlar pishirish, bolalaringizga qarash, kirlaringizni yuvish va hokazo va shu bilan birgalikda jinsiy aloqa ko'rinishida ayol sizga